sizga aytadigan juda qiziqarli narsalarim bor. Hazrati Iso alayhissalomning hayot hikoyasi haqida sizni hayratda qoldiradigan va yaqinda o'tkazilgan juda qiziqarli tadqiqotni ham aytib o'tmoqchiman. Qiyomatga yaqin vaqtda yerga qayta tushish orqali Dajjal va Yajuj-Majujlarga qarshi kurashadigan Hazrati Iso alayhissalomning kelishini tezlashtirish uchun va tezda qiyomatni olib kelish uchun aql bovar qilmaydigan urinish boshlandi. Agar tayyor bo'lsangiz, boshlaylik. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki eshitadiganlaringizdan hayratda qolasiz. Hazrati Iso alayhissalomning go'dakliklaridan bu dunyoni tark etgunlarigacha bo'lgan voqealar aql bovar qilmaydigan darajada ta'sirli. Ammo kelajakda u yerga qaytib kelganida bizlar nimani boshdan kechirishimizga quloq soling. Bularning barchasi, shuningdek, Iso alayhissalomni imkon qadar tezroq dunyoga qaytishini ta'minlash uchun quloqlaringizga ishonish qiyin. Ko'z yoshlaringizni ushlab tura olmaydigan muhim tafsilot sizni kutmoqda. Iblislar tug'ayotgan Maryam onaga yaqinlashmoqchi bo'lganlarida dunyoga endigina ko'zini ochayotgan Iso alayhissalomni himoya qilish uchun u yerda bo'lgan ulkan farishtalar qo'shiniga duch kelishdi. Shuning uchun ham Iblis va uning do'stlari Iso alayhissalom tug'ilgan paytda o'z maqsadlariga erisha olmadilar. O'sha kuni Iblis yanada shijoatli bo'lib, bundan buyon yana ko'plab odamlarni yo'ldan urishini aytib, ortga chekinishdi. Maryam ona xavotirga tushdi. Chunki u dunyoga keltirgan chaqalog'i yaratuvchining mo'jizasi sifatida otasiz tug'ildi. U buni odamlarga qanday tushuntiradi? O'zining iffati bilan ko'pchilikka o'rnak bo'lgan Maryam ona qanday qilib homilador bo'lishi mumkin edi? Shunga qaramay, u bolasini qo'liga oldi va o'zi o'sgan Quddusga yo'lga chiqdi. Tez orada Maryam ona va uning quchog'idagi bola atrofida qiziquvchan olomon to'plana boshladi. Yaqingacha iffati, pokizaligi bilan hammaning og'zida yurgan Maryam ona yangi tug'ilgan chaqalog'ini qo'lida olib qaytdi. Atrofga to'plangan odamlar, "Ey Maryam" deyishdi. "Aytingchi, bu bola kimniki?" Maryam ona gapirmadi. O'sha payt chaqaloq tilga kirdi. Odamlarning yuragi og'zida edi, tush ko'ryapmiz deb o'ylashdi. "Siz jiddiy bo'lib turmang, bizni masxara qilmang. Bu kimning bolasi?" Maryam ona yugurib ketayotgan edi va u qo'lida Iso alayhissalom bilan shahar maydonida katta olomon o'rtasida qoldi. Yillar davomida hammaning hurmatiga sazovor bo'lgan Maryam ona buni soniyalar ichida yo'qotdi. Qolaversa, olomon jahl bilan Maryam ona tomon yura boshladi. Ular Maryam onaga "Buncha vaqt bizni masxara qildingmi?" deya baqira boshlashdi. Ko'pchilik to'plana boshladi, qo'llariga tosh va tayoq ola boshladilar. Maryam ona quchog'idagi bolaga ishora qilib, unga qaradi, ya'ni unga savollaringizni bering va u sizga javob beradi. Erkaklar juda g'azablana boshladilar. Yangi tug'ilgan chaqaloq javob bera oladimi? Hammaning nigohi go'dakda bo'lganida g'ayrioddiy voqea yuz berdi. Maryam onaning qo'lidagi bola birdaniga xuddi kattalardek gapira boshladi. "Men Allohning bandasiman. U menga kitob berdi va meni payg'ambar qildi. Qayerda bo'lsam ham barakali, foydali inson bo'lishim kerakligini aytdi. Men tirik ekanman, onamga ibodat va zakot bilan yaxshilik qiluvchi, muruvvatli inson bo'lishni buyurdi. Tug'ilgan kunim, o'lgan kunim va qayta tiriladigan kunimda Alloh taolodan menga bir salom bor." Iso alayhissalom yangi tug'ilgan chaqaloq bo'lganida, u Maryam onaning bag'rida olomonga gapirdi. Uni eshitganlar esa hayratda qolishdi. Ular ilgari bunday hodisaning guvohi bo'lmagan edilar. Ular boshdan kechirgan narsa aql bovar qilmas edi. Bu nuqtadan keyin Maryam onaga aytiladigan biron bir yomon so'z qolmadi. Voqeaga guvoh bo'lganlar tillarini yutib, Maryam onaga yo'l bo'shatib, o'zi yashagan birinchi masjiddagi mehrobga borishga ruxsat berishdi. Bundan buyon Maryam ona o'zining eski hayotiga qaytdi va Iso alayhissalom boshqa bolalar kabi u odatdagi yoshiga yetmaguncha gapirmadi. Ular endi xotirjam edilar. Bir muncha vaqt o'tgach, noma'lum sabablarga ko'ra Maryam onasi bilan Misrga borib, u yerda bir muddat yashadilar.
Bu davrda Maryam ona Iso alayhissalomni rassomga shogirdlikka berdi. Bir kuni xo'jayini Iso alayhissalomga bir qancha ishlarni qoldirdi. U qaysi ko'ylak qaysi rangga bo'yalishini ko'rsatdi va qaytib kelguniga qadar ishlarni tugatishini so'radi. U qaytib kelganida ne ko'z bilan ko'rsinki, Iso alayhissalom hamma kiyimlarni bir qozonga to'ldirib, shu shaklda bo'yashga kirishdi. Xo'jayini, nima qilib qo'yding? Hammasini barbod qilding. Va qo'lini qozonga uzatar ekan, hamma aytgan gaplari tomog'iga tiqilib qoldi. Qo'lini qanday kiyimga qo'ymasin, garchi bitta qozondan chiqqan bo'lsa-da, aynan o'zi xohlagan rangga bo'yalgandi. Xo'jayini bundan hayratda qoldi va Iso alayhissalomni oddiy bola emasligini tushundi. Keyinchalik Iso alayhissalom va Maryam ona Misrni tark etib, Damashqdagi qishloqqa joylashdilar. Iso alayhissalom 30 yoshga to'lgunga qadar shu yerda yashadilar. Nima bo'lgan taqdirda ham Iso alayhissalom 30 yoshga to'lganida Jabroil farishta uning oldiga kelganida sodir bo'ldi. Jabroil alayhissalom to'satdan Iso alayhissalomning oldiga chiqdi. U o'zini payg'ambar qilib saylanganligini va Alloh taolo odamlarga ilohiy amallarni yetkazishni buyurdi. Biz bilamizki, uning 12 do'sti, ya'ni Iso alayhissalomning 12 havoriylari bo'lgan. Ular o'sha davrda Iso alayhissalom bilan birga bo'lganlar. Iso alayhissalom 12 havoriylari bilan tez-tez uchrashib turardi. Uning yaqin do'stlaridan birining ismi Izer edi. Bir kuni Izerning singlisi Iso alayhissalomga xabar yuborib, u jiddiy kasal bo'lib qolganini va o'lish arafasida ekanligini aytdi. Iso alayhissalom darrov yo'lga chiqdi. 3 kun o'tib, u yashayotgan joyga yetib borgach, do'stini vafot etganini ko'rdi. U do'stining qabri bilan yolg'iz qoldi va Izelni chaqirdi. Iso alayhissalomning ovozini eshitib, Izel tirilib qabrdan chiqdi. Bu Allohning Iso alayhissalomga bergan mo'jizasi edi. Iso payg'ambar Alloh azza va jallaning izni bilan o'liklarni tiriltira oldi. Keyingi tirilish hodisasi ham juda qiziq. Iso payg'ambar va uning 12 shogirdi Nuh payg'ambarning to'foni haqida suhbatlashayotgan edi. Shogirdlari Iso payg'ambarning tiriltirish xususiyati haqida bilishganlari uchun undan bir iltimoslari bor edi. Agar Nuh to'foni paytida u yerda bo'lgan odamlardan birini tiriltirsa edi, yaxshi bo'lardi. Shunda Iso payg'ambar havoriylarni olib bir tepalikka olib chiqdi. Bu joy qayer edi? Nuh alayhissalomning o'g'li Samning qabri. Ular Samning qabri yonida turishardi. Iso alayhissalom Allohga ibodat qila boshladi va bu sodir bo'ldi. Nuh payg'ambarning o'g'li Sam qabrdan tirilib chiqdi. Iso alayhissalom va uning yonidagi do'stlarini ko'rib hayron bo'lib so'radi: "Qiyomat sodir bo'ldimi? Shuning uchun tirildikmi?" Iso alayhissalom javob berdi: "Yo'q, men sizni qayta tiriltirishni Allohdan so'radim." Iso Masihning havoriylari Nuhning to'foni haqida o'zlarini qiziqtirgan savollarni berishdi. Kerakli javoblarni o'rgangach, yana hayotini yo'qotib, qabriga qaytdi. Iso alayhissalomni o'liklarni tiriltirganini eshitib, Isroilliklar uni jodugarlikda aybladilar. Agar o'liklarni tiriltira olsang, bizga Hazrati Uzayr alayhissalomni tiriltirgin deyishdi, yoki biz seni yo'q qilamiz. Ma'lumki, Isroilliklar Hazrati Uzayr alayhissalomni Allohning o'g'li sifatida ko'rdilar. Isroilliklar Yahyo payg'ambar va Zakariyo alayhissalomni yaqinda shahid qilgan edilar. Ular Iso alayhissalomni ham o'ldirishdan tortinmasdilar. Iso payg'ambar duo qildi va Allohning izni bilan Uzayr alayhissalom tirildi. Isroil xalqi Hazrati Iso alayhissalomni Uzayr payg'ambarga ko'rsatib, "Bu odam haqida bizga aytadigan gaplaringiz bormi?" deya so'rashdi. Hazrati Uzayr: "Men guvohlik beramanki, u Allohning bandasi va elchisidir" deya javob berdi. Ammo Isroilliklar bundan qoniqmadilar. "Siz faqat o'liklarni tiriltira olasizmi yoki qo'lingizdan boshqa narsa keladimi?" Ularning payg'ambarga ishonishlari uchun bu ham yetarli emas edi. "Bizga ko'rshapalak yarating, biz sizga ishonamiz" deyishdi. Iso alayhissalom loyni qo'liga olib qush shaklini berdi. So'ngra Allohning izni bilan uning ustiga pufladi. Qo'lidagi loy ko'rshapalakka aylandi, qanotlarini qoqib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Loyga jon bergan Iso alayhissalom emas,
unga hayot baxsh etgan Alloh taoloning o'zi edi. Vaqti bilan 12 ta havoriy ham Iso alayhissalomning turli mo'jizalariga guvoh bo'lgan. Iso alayhissalom tug'ma ko'r odamning yana ko'rishiga yordam berdi. Bir kuni Iso alayhissalom Isroilliklar joylashgan joyga kelib, Bani Isroil, men Alloh tomonidan yuborilgan payg'ambarman. Mendan oldin yuborgan Tavrotni tasdiqlovchi va mendan keyin keladigan Ahmad ismli payg'ambarga xushxabar bergan payg'ambar qilib yuborilganman. U boshqa ismi Ahmad bo'lgan payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqlarida gapirardi. Bularning barchasiga qaramay, Isroilliklar Iso Masihni payg'ambar sifatida qabul qilmaslik uchun turli yo'llarda harakat qilishdi. Iso alayhissalom yillar davomida mehnat qilib, Allohning kitobi va dini uchun kurashdi, lekin baribir Isroilliklarni o'ngga olib kelish imkoniyatiga erisha olmadi. Ular ko'rgan barcha mo'jizalarga qaramay, ular Iso payg'ambarga qarshilik ko'rsatishni to'xtatmadilar va u sehrgarlik qilyapti deb aytishdi. Yahyo payg'ambar va Zakariyo payg'ambardan keyin Iso alayhissalomni shahid qilmoqchi bo'lishdi. Unga qarshi yurishlar boshlandi va ko'pchilik Iso payg'ambarni yolg'onchi deya bahslashdi. Magar u zotning tarafdorlari bo'lgan 12 ta havoriylari qasam ichib, "Ey Robbimiz, biz sening birligingga iymon keltirdik, payg'ambarga ergashdik. Bizlarni birligingga guvoh bo'lganlar qatoriga yozgan." Iso payg'ambar Isroilliklar uni o'ldirmoqchi ekanini bilardi. Shuning uchun u yashirin joyga chekindi. Faqat 12 ta havoriysi uning qayerdaligini bilardi. Ammo 12 havoriylardan biri Iso Masihning joyini Isroilliklarga aytib beradi. Buning evaziga u Isroilliklardan yaxshigina maosh oladi. Uning qilgan ishi shunday qoladimi? Albatta yo'q. Endi nima bo'lganini qarang. Iso payg'ambarning joyini aytib bergan odam va Iso payg'ambarni o'ldirmoqchi bo'lgan Isroilliklar bilan barobar yo'lga chiqishdi. U yerga yetib borgach, hammalari ichkariga kira boshlashdi. Shu payt Jabroil alayhissalom kelib, Iso alayhissalomni olib, u bilan birga osmonga ko'tarildi. Iso payg'ambar uchun osmonda unga bag'ishlangan muborak joy bor edi. Jabroil alayhissalom Iso payg'ambarni yangi uyiga xavfsiz joylashtirdi. U yerda u yerga qaytib kelguniga qadar yashaydi. Uyga sarson sargardon kirgan odamlar butun uyni qidira boshladilar va Iso payg'ambarning joyini aytib bergan kishi ham ular bilan birga edi. "Mana topdik, shu yerda ekansan" deyishdi va ular Iso payg'ambarning uyida, aniqrog'i tutganlarini aytishdi. Ular qo'lga oldik deb o'ylashdi. Chunki ular Iso payg'ambar sifatida ko'rgan odam aslida pul uchun josuslik qilgan odamdan boshqa hech kim emas edi. Lekin nima bo'lgan bo'lsa ham odamlarning ko'ziga o'sha paytda Iso payg'ambardek tuyuldi. Bu odam deyarli Iso payg'ambarning suratiga aylanib qolgan edi. Shundan so'ng uni sudrab olib ketishdi. U kishi baqirardi: "Nima qilyapsizlar? Men Iso emasman. Sen menga Isoning qayerdaligini ko'rsatish uchun menga pul berganding" dedi. Lekin odamlar unga ishonmadilar. Chunki xuddi Iso payg'ambar ularning oldida turgandek edi. Ular "Bizni alday olmaysiz" deyishdi. Bu odamga qanchalik qiyin bo'lmasin, odamlarga o'zini Iso payg'ambar emasligiga ishontira olmadi. "Yig'layverma, baribir o'liklarni tiriltirasan. Tez orada o'zingni ham tiriltirasan" deyishdi. Erkakning yig'lashlariga qaramay, ular uni qiynoqlar bilan qatl qilib hayotini tugatishdi. Isroil xalqi xuddi Iso payg'ambarning jonsiz jasadini zavq bilan kuzatib turardi. Ammo tez orada nimadir sodir bo'ldi. Ular hozirgina Iso Masih sifatida ko'rgan odam. Ular nima qilishdi? Bu odam haqiqatdan ham ularga josuslik qilayotgan odamdan boshqa hech kim emas edi. Ular boshqa odamning hayotini oldilar. Lekin bu qanday bo'lar edi? Qanday qilib hech kim uning Iso payg'ambar emasligini tushuna olmaydi? Ularning hech biri aslida nima bo'layotganini tushunishmadi. Holbuki, agar ular Qur'on nozil bo'lgunga qadar uzoq umr ko'rishga haqli bo'lganlarida edi, balki o'sha kuni ushbu oyatni o'qib,
boshlariga nimalar bo'lganini bilish imkoniga ega bo'lgan bo'lardilar. Oliy Imron surasi. Ular Iso payg'ambarga tuzoq tayyorladilar va Alloh ularning tuzog'iga boshqa tuzoq bilan javob berdi. Islom e'tiqodiga ko'ra Iso payg'ambar o'sha kuni vafot etmagan, balki Alloh tomonidan osmonga ko'tarilgan va u qiyomatdan oldin yana qaytib keladigan kunni kutmoqda. Ammo ba'zilar uning tez orada qaytib kelishini va soxta qiyomat rejasini juda xohlayotganga o'xshaydi. Ayrim amerikalik olimlar ham ishtirok etgan ikkinchi kelayotgan mazhab deb nomlangan guruh haqida gap boradi. Loyihaning mohiyatiga ko'ra, ular ixtiyoriy ravishda bokira qizning qorniga go'yoki Iso Masihning klonlangan DNKsini qo'yib, uning tug'ilishini kutish edi. Klonlash uchun zarur bo'lgan DNK namunalari uchun butun dunyo bo'ylab cherkovlarda topilgani iddao qilingan Iso payg'ambarga tegishli deb hisoblangan soch va boshqa namunalaridan foydalanishlarini ma'lum qilishdi. Agar tug'ilish sodir bo'lsa, sana qayta tiklanadi va yil yana birdan boshlanadi. Kimdir o'z g'oyalari bilan juda uzoqqa ketganga o'xshaydi. Xristian ruhoniylar ham bunday mavzuning ilmiy yoki ilmiy izchilligi yo'qligini haqli ravishda ta'kidlaydilar. Bundan tashqari ruh masalasi ham bor. Menimcha kimdir ruh DNK namunalaridan tashqari narsa ekanligini tushuna olmaganga o'xshaydi. Keling, ular bosh qotib qiynalayotgan bir paytda qachon bo'lishi noma'lum bo'lgan Alloh huzurida bo'lgan Iso alayhissalomning qaytadan keladigan ushbu kunda nimalar bo'lishi haqida gapiraylik. Biz Dajjal paydo bo'lgan davr haqida gapiramiz. Hazrati Iso alayhissalom o'zi joylashgan osmon qatlamidan Shomdagi ulug' masjidning minoralaridan biriga tushadi va Hazrati Mahdiyning yordami bilan avvalo qiyomat kunining buyuk belgilaridan biri bo'lgan Dajjalga qarshi kurashib, uning hayotini yakunlaydilar. Lekin hali tugallanmadi. Ayni paytda insoniyatning katta qismini yo'q qiladigan falokat yer ostidan chiqishga tayyor edi. Yajuj va Majuj jamoalari. Hazrati Zulqarnayn qurgan to'siq ortidagi Yajuj Majujlar ozod qilinadi. Hazrati Iso alayhissalom dunyoga yana nozil bo'lgan bir vaqtda sodir bo'ladigan bu voqea. Bir kechada Iso alayhissalomning Allohga duosi bilan ularning bo'yniga kasallik tushadi va hammasi bir zumda yer yuzidan yo'q bo'lib ketadi. Hazrati Iso alayhissalom yer yuziga ikkinchi marta kelganlarida 40 yil bu dunyoda yashaydi degan rivoyatlar bor. Ayni paytda ko'pchilikni o'ylantiradigan bir savol bor. Agar Iso alayhissalom dunyoga qaytganida payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam qanday qilib oxirgi payg'ambar bo'lardilar? Bu nuqtaga e'tibor bering. Hazrati Iso alayhissalomning dunyoga tushishi butun dunyoda ishtiyoq bilan kutib olinib, Nasroniylar Masihga sen oldingi hayotingda bizga kelganding, yana bizga kelding deyshadi. Hamma Iso alayhissalomni dunyoga o'z diniga ko'ra tushdi deb o'ylar ekan. Iso alayhissalom shunday deydi: Robbimiz meni haq din bo'lmish islomga tushirdi. Hazrati Mahdi Baytul Maqdisda bomdod namozini o'qish uchun oldinga qadam qo'ygan bir vaqtda Iso payg'ambar ularning oldiga keladi va uni ko'rgan Hazrati Mahdi Iso alayhissalomni oldinga qo'yish uchun orqaga qadam qo'ygan paytda Iso alayhissalom Hazrati Mahdining yelkalariga qo'lini qo'yib, oldinga o'ting va namozni siz o'qing. Bomdod namozini Hazrati Mahdining imomligida o'qiydilar. Hazrati Iso alayhissalom yana dunyoga payg'ambar sifatida emas, balki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ummatlaridan biri bo'lib, aynan o'z tabiatida va barcha payg'ambarlarning duolarida bo'lganidek nozil bo'ladi. Minglarcha payg'ambarlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ummatlari bo'lishni xohlasalar ham, Alloh taolo faqat
Iso payg'ambarning duosini qabul qilib, unga Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummatlaridan bo'lish sharafini berdi. Hozir bu videoni tomosha qilayotgan har bir kishi milliardlab odamlarga, hatto payg'ambarlarga ham nasib qilmagan bu sharaf bizlarga berildi. Sohib bo'lganimiz eng katta qalb boyligining qadrini unutmaslik umidida keyingi videolarda ko'rishguncha